mani jin yaxshi ko'rib qolganda, men unga qarshi 12 yil kurashganman. 12 yil sochim oqarib ketgan. O'sha jin meni sevib qolgan, menga oshiq bo'lib qolgan. Bu mana shu jin meni hayotimni butkul o'zgartirib yuborgan. O'sha jin sabab men turmushga chiqa olmaganman, oila qura olmaganman, o'z baxtimni topa olmaganman. Shunaqa darajada yomon bo'lar ekan bu oshiq jinni ketkazish azob ekan, azob. Birinchisi sababini birinchi keltirib o'taylik, nima uchun qiz bolaga oshiq jinlar yopishadi? Birinchi sababi yolg'izlikdan, keyin kechki vaqt har xil joylar, misol uchun nima deydi, shayton kechqurun kun botgandan keyin qiz bola yurish kerak emas ko'chaga deydi-ku, to'g'ri gap. Menda shunaqa narsa bo'lgan. Ya'ni misol uchun kechki vaqt ishlaganman, yo peshkom qaytganman, yo shu mumkin bo'lmagan joylardan yurganman. Qisqasi paxtada chiqqanmiz, studentlik vaqtimizda paxtalarda borganimizda ham nima deydi, bitta dalada obed vaqtlari uxlab qolardim yoki kechki vaqt qaytardik, peshkom qaytardik dalalardan. Keyin misol uchun o'zimizga shu shtabga kelganimizda paxta dalasidan o'zimizni uycha bo'ladi, o'shamizga kelganimizda shu yerda hojatxonalarda shu juda ham bir rasvo joylarda shu hayot kechirganmiz-da. O'sha momentda shunaqa joylarda jinlar bo'lar ekan va jin menga yo'liqqan. Buni qachon bilganman? Men o'sha 20 yoshimda, 19 yoshlarimda, o'sha tushlarimda shu alahsiragan narsalar kirib chiqardi, lekin bu juda mukammal emas edi. Balki men yosh bo'lganligim uchun bu narsaga juda e'tibor bermagan. O'z-o'zidan shu jin menga yo'liqqandan keyin, alohida yashashni boshlaganimdan keyin, kvartirasini men qilgandan keyin, uje явный tushlarimga kiradigan bo'ldi. Bilasizlarmi, qanchalik darajada bu qo'rqinchli, xuddi hayolimda tabiiy o'sha nima deydi, hayotimda bordi. Tushimda kiryapti deb o'ylaysiz, lekin hayotimda bo'lardi. Men yotganimda o'sha quloqimda uni ovozi kelardi, nafas olishi kelardi. Keyin meni quchoqlab yotardi o'sha jinda. Shunchalik darajada qo'rqqanimdan bironta erkak kirib meni quchoqlayaptimi deb o'ylaganimdan realni turib ketardim. Va pishi shokka holatida tushib, o'sha darajada kechqurun uxlay olmasdim. Bu narsa balki men yolg'iz yashayotganim uchundir deb o'ylardim-da, keyin oldimga o'zimni yaqin dugonalarimni oldim. Yaqin dugonalarimni olib, ular bilan birga yashashni boshladik. Baribir ba'zida bir haftada bir marta yoki bir oyda bir marta bu holat yuz berardi menda. Ya'ni yonimda borligini men his qilib yurardim. Shunaqa vaziyatlar bo'lardiki, как будто bitta o'zim yolg'iz qolib ketsam, uyda kimdir yurgandek bo'lardi. O'sha kimdir yurgandek bo'lardi, men u narsadan qutula olmas edim. Даже kvartirani almashtirardim yoki umuman boshqa joyga borsam bo'lardi deb o'ylardim, lekin bu narsa bo'lmas edi. Keyin menga shu sovchilar kelishni boshlaganda yoki biron bir yigitlar bilan uchrashuvga chiqasiz-ku, kimlardir sovchi orqali yoki biron bir tanishdan turmushga chiqmoqchi bo'lishingiz kerak bo'lgan vaqtda uchrashuvga chiqqanimda, u bola meni yaxshi ko'rib qolardi, sevib qolardi, sovchisini jo'natardi. Uje o'z-o'zidan bir haftaga bormasdan u bola taktubi bilan yo'q bo'lib qolardi. Sovchi ham qaytib kelmas edi, u bola даже men bilan gaplashgisi ham kelmas edi. Men hayron qolardim, bu narsaga yengil qarardim, lekin bu yengil qarashimga sabab bo'lmas ekan. Bo'pti, mayli, meni xarakterim yoqmagandir-da derdim. Bu holat bitta yigit bilan bo'lmaganda, bir 5-6 ta bola bilan masalan shunaqa uchrashuvga chiqqanda, gaplashganda bu holat yuz bergan. O'sha vaqtingiz o'tyapti, 25 ga qarab ketyapsiz, 28 ga qarab ketyapsiz, o'sha ikkilanasiz. Keyin domlaga borganimda shu aynan nimaga meni tushimga shunaqangi jinlar kiryapti, meni atrofimda mana shunaqa odam yurgandek bo'ladi deganimda, sani oshiq jining bor ekan degan. O'zi shuni bitta deb bilar ekan, domlalar sezar ekan, oshiq jining bor sani deganda, men hayron qolganman. Bu narsadan qutulish o'ta qiyin singlim degan. Men sizga ruqiya o'qiganim bilan boshqa narsa osonlikcha chiqib ketmaydi bu narsa degan. Osonlikcha qiynalasiz. Vaqtinchalik u narsani men kishanlashim mumkin, vaqtinchalik uni to'xtatishim mumkin, lekin uni masala deydi. Bu narsa bilan biz juda ham ko'p shug'ullanganmiz. Keyin oxiri bitta domla aytgan, menga har kuni ruqiyaga kelganingiz bilan foydasi yo'q. O'zingiz bironta zikrmi, shunaqa narsalar aytib, har soatiga, daqiqasiga aytib yurmas ekansiz, bu sizdan voz kechmaydi. Keyin erga tegishingiz kerak degan. Agar erga tegsangiz, o'sha eringizdan qochib, keyin u yo'q bo'lib ketishi mumkin deganda, keyin men turmushga chiqaman. Endi bu narsa bo'yicha anaqa nima deydi, domlalar menga ruqiya o'qigan, bu narsa vaqtinchalik bo'lganda, o'sha vaqtda yo'q bo'lib qolgan. O'sha yo'q bo'lib qolgan vaqtida men turmushga chiqqanman. Turmushga chiqqandan keyin yana bir vaqtdan keyin bu narsa paydo bo'lgan, u hayotimga kirib kelgan, yana oila qurganimizdan keyin kirib kelgan. O'sha dashi yana tushimga kirishni boshlagan va orada eng yomoni er-xotinni o'rtasini birinchi sovutish bo'ladi-da bu. Agar turmushga chiqmagan qiz bo'lsa, bu yigiti bilan uni o'rtasini sovutish bo'ladi. Turmushga chiqqaningizdan keyin er bilan sizni sovutish bo'ladi. O'rtada shunaqangi yomon nima kelishmovchilik paydo bo'ladi. Umuman nima desa bo'ladi, sabab emas-da u ajrashishingizga. Даже shu darajagacha yetganmiz, biz u bilan ajrashmoqchi bo'lganmiz. Men turmush o'rtog'im bilan ajrashmoqchi bo'lganman va bu narsaga nuqta qo'ymoqchi bo'lganman. Keyin tushimga kirgandan keyin yana o'zim qalban sezganman, demak bu meni hayotimga yana nuqta qo'ymoqchi. Yana bu hayotimga kirib kelib, meni o'sha baxtsiz qilmoqchi. Bu baxtsiz jinda, odamni baxtsiz qiladigan jin hisoblanadi. Keyin o'sha yana domlaga borganman, o'sha o'zimni o'qitganman, tozalatganman, yana tinimsiz o'sha astag'firulloh zikrlarini aytganman. Kechasi bilan aytib chiqardim, uxlamasdan aytib chiqqanman, 40 ming marotaba aytganman deb oxiri Allohdan so'raganman. Iltimos meni hayotimdan chiqib ketsin, men baxtli yashash xohlayman. O'sha qornimda farzandim bor. O'sha uni men ajrashmoqchimiz. Endi erim bilan ajrashmoqchimiz, qornimda farzandim bor. Keyin o'sha narsalarga chek qo'yganimizdan keyin u o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketdi.
tasavvur qilasizmi, men tinimsiz zikrni aytganim hisobiga yo'q bo'lib ketdi. Mana shu men har doim agar gunohlarimizda bo'lsa ham yo boshqa narsa astag'firulloh zikrini ko'p aytaman deb vaqtim bo'ldimi aytaman, o'zim uchun aytaveraman. Bu narsa inson hayotiga judayam nima deydi, yaxshi tomonlama duolar, haligi taqdiringizni o'zgartiradi degan gap bu rost gapdi. Keyin hayotimga shunaqa paydo bo'ldi, chiqib ketdi va men hozirgacha yaxshi hayotimga kirib kelgani yo'q va kirib kelishni ham xohlamayman. Agar turmushga chiqa olmayotgan qizlar bo'lsa, shunaqa tushlarda shunaqa narsalar ko'rayotgan bo'lsa, er xotin bor, lekin kelishmovchiliklar, ziddiyatlar bo'ladigan bo'lsa, bir o'zingizni domlaga o'qitishingiz kerak yoki bo'lmasam o'zingiz uchun astag'firulloh zikrini o'zingiz uchun aytib yurishingiz kerak. Chunki er xotin o'rtasida kelishmovchiliklar kelib chiqarishining asosiy sababi mana shu ochiq ham bo'lishi mumkin. Bir marta urishingizni to'xtating. Qanchalik darajada ko'p urishaversangiz, bu narsa mukammallashib ketadi-da, orada bo'yiga oilangizga dars ketadi. Men esa o'sha momentda o'sha sezganman, o'zim qalban sezganman, erim bilan umuman urushmay qo'yganman. O'zimdan qidirganman aybni, o'zim nuqta qo'yganman. Nimaga men u bilan urushishim kerak? Uni ko'nglini qoldirishni xohlamayman deganman. O'sha er xotin qanchalik darajada ko'p urushaversa, bir-biridan ko'ngli sovib ketadi. O'shaning uchun umuman urushmaslik kerak. Va hozir kecha kunduzgacha ham даже shunaqa duolarni o'qib, o'sha zikrlarni o'qib qaytarib turaman, chim hayotimni buzib yubormaslik uchun. Shuning uchun hurmatli qizlar, agar hayotingizda turmushga chiqa olmayotgan bo'lsanglar, shunaqa narsalar bo'layotgan bo'lsanglar, tinimsiz shunaqa zikrlarni og'zingizdan tushirmanglar, tinimsiz o'zingiz uchun aytib yuringlar. Bu juda ham foydali va kelajagingiz, baxt kamolingiz uchun ham bu sizlarga nima deydi, plyus natijalar olib keladi ishingizga.